Bismillahirrahmanirrahim. Savollarning birida otam namoz o'qimaydilar, jumaga ham bormaydilar, roza tutmayaptilar. Qalblari xuddi tosh kabi o'g'iga o'xshaydi. Men nima qilsam bo'lar ekan deb bir farzand achinib savol beryaptilar. Avvalo bu ota-onaga yaxshilik qilishlikka biz farzandlarga Alloh taolo buyurgan har qanday holatda ham ota-onamizga yaxshilik qilishligimiz güzel muamelede buluşligimiz bizlerge lazım keledi. Ve şu yaxşı güzel muamele kılgenligimiz için farzandlar elbette ecr-i savobga ega bo'ladi. Yani bu halette ota namaz okumayken bulsa, şu kabi roza tutmayken bulsa, cumaga bormayken bulsa farzandni lazım keledigan iş şu ota ona haqqiga duo qilishlik kerak bo'ladi. Ota onani qilayotgan duosi farzand uchun ijobat bo'lgani kabi solih farzandni ota onasi uchun qilayotgan duosi ham albatta ijobat bo'ladi. Shuning uchun yolg'iz Alloh taolo bilan qolganimizda qalbimiz erib, ko'zimizdan yosh kelib turgan paytda qiblaga yuzlanib, ey Allohim Parvardigor olam, bu meni dunyoga keltirgan kelishimga sabab bo'lgan bu ota-onamni hidoyatga solgan, ularni o'z vaqtida namozlarni ado qiladigan qilgin, ibodatinga qalblarini burgin deb shu kabi yaxshi go'zal niyatlarni doimiy Alloh taolodan qiladi, so'raydi. Chunki hidoyat Alloh taolodandir. Bizning qo'limizdan hech narsa kelmaydi. Hidoyat berishlik Alloh taolodandir. Kimlargadir bir lahzada Alloh taolo qalbini ochib hidoyat berib o'zini toatiga mashg'ul qilib qo'yadi. Kimlargadir yillar kerak bo'lar. Inshaalloh mana shunday holatlarda, demak ota-ona uchun farzand astoydil duo qilsa, Xudodan so'rasa, albatta inshaalloh kelajakda mana shu go'zal bir holatlarni Alloh taolo nasib qilsa, bu ota-onalarni ibodat qiladigan bir maqomni Alloh taolo ato qilib bersa deb umid qilamiz. Shu bilan birgalikda yaxshi muomala qilinaveradi. Va imkon bo'lsa, agar gapimizni qabul qilsalar, otajon, shu ibodatni qilsangiz edi, men ham nihoyatda mamnun bo'lar edim. Va qiyomatdagi holatimiz albatta yengil bo'lgan bo'lar edi degan gaplarni aytib, agar bu gaplarni gapirsa qabul qilinadigan darajada bo'lsa aytaveradi. Bo'lmasa duoga bilan kifoyalanadi. Vallohu a'lam.